Bazardan yeşik alaman deyə bilən mijazlarımıza eng ishonchli, garantiyali yerlere bergani yaxshi. Bizlara bo'lmasam, nera bo'lsam, garantiyali, ishonchli, ko'zing bilan ko'rib oladan tayyor, iloji boricha tayyor eshik olish kerak. Заказной sal qiyinroq, заказной oldingmi, yaxshi eshik olish kerak. Pulina qiziqib заказной bermash kerak. Man deydi, shu adashib shu ustalarga borib qoldim, bozorni vajini qiziqib, pulina qiziqib oldim deydi. Qaytib shuni hech kim ham tavsiya etmaydi. Man ham har kelgan klientlarga aytaman, sen qiziqma pulina. Birinchilar ko'p pul chiqarib bergan, keyin 22 oy kutgan yong'in eshikni. Zakaz bo'lgan, o'zi zakaz muammo bo'ladi. Zakaz beriladigan eshik muammo bo'ladida. Iloji boricha o'sha o'zi tayyor eshik olsang, ham arzon bo'ladi, ham sifatli bo'ladi, ham garantiya bo'ladi. Российский eshiklar ko'pisi garantiya bo'ladi, ham tayyor bo'ladi. Va shu zakaz bergan, puli arzon deb zakaz bergan, lekin u yerda arzon vaj yo'q. Keyin yangini 2 oy kuttirganlardan uyina olib borib qurib berganlar. Qurib berganlar, ko'lankasini ochmasdan burun qurganlar. Ko'lankasini ochsa, yamoq. Чистый eshik yamalgan. MDF quralgan. Bir listdan chiqmadi yangi. Chiqib yamoq. Ya bir siniq vajni kilaylab qo'yganni. Shuni eshik bo'lmaydi-ku. Hech kim uyina qo'ymaydi-ku. Siz ham uyingizga qo'ymaysiz, men ham uyimga qo'ymayman shu vajni.